Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. TBC bankdan telefon qilayotgandim. Ismim Zulfiya. Abdurahmon aka, siz bo'lasizmi? Ha. Abdurahmon aka, kreditlarimizni muvaffaqiyatli yopgan ekansiz. Enamni ko'rib yotdim, muvaffaqiyatli emas. Agar yana qo'shimcha kreditga ehtiyojingiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol ariza topshirib ko'rsangiz bo'ladi. Hozirda bizda yillik foizlarimizga 15% gacha chegirma e'lon qilingan. To'g'risini aytaymi? Rabbi? To'g'risini aytaymi? Hop. Tavba qildim, boshqa unaqa gunoh ish qilmayman. Shu bitta tilla tishim bor edi, o'shani sotib, keyin yopdim kredit o'lgurni. Qaytib bu yo'lga yurmayman, tavba qildim. Tavba qilayotgan vaqtingiz uchun rahmat, salomat bo'ling. Sog' bo'ling.